Oddiygina taom, lekin ko'rinishi shohona. Mazasiga gap bo'lish mumkin emas. Birgalikda tayyorlab ko'ramizmi? Bugun sizlarga o'zim tayyorlaydigan sochniy tovuq sayni retseptini bo'lishmoqchiman. Men har doim tovuqni biodrashkasidan foydalanaman, ya'ni tepason qismidan suyaklaridan tozalab olib marinovka qilib qo'yamiz. To qolgan mahsulotlarimiz tayyor bo'lgunga qadar. Svetofor bolgarskiy, pomidor, piyozlarni katta-katta to'rtburchak shaklda to'g'rab olamiz. Ha, aytgancha pomidorni postini shilishni unutmang. Qozonimizga ozgina yog'ni solib olib, tovuq go'shtlarimizni solamiz. Qizarib, chiroyli tusga kirguncha qovuramiz va ketidan piyozni solib 2 minutcha qovurib olamiz. Uni ketidan bo'lsa pomidorni solamiz. Pomidorni suvlari chiqishi bilan svetofor bolgarskiyni solib, bitta aralashtirib, sayimizni o'zini suviga dimlab qo'yamiz. Uni pishgunga qadar yonidagi garnirini tayyorlab olamiz. Unimizga yog'ni solib, qizigandan so'ng makaronni solib qizartirib qovurib olamiz. Uni ketidan yuvilgan lazr guruchlarimizni solib, guruch qancha solgan bo'lsak, suvini ham shuncha solib, bitta aralashtirib qaynaguncha kutamiz. Qaynagandan so'ng tuz va rolton pripravasini solib, past olovda dimlab qo'yamiz. Oddiygina narsalardan shunaqa shohona taom tayyorlab yaqinlaringizni xursand qiling.